Assalomu alaykum qadri baland qadrdonlar. Xudo xolasa Farg'ona viloyat Devo Tekstil oldida biz akalar toza isori, arashan, zotdor qo'ylar qiziqqanlarga akalar mana qo'zilari ham bor, 4 yasharliklari ham bor, hammasidan bor ko'rsatib o'tib ketamiz akalar. Akalar iloji boricha layklarni ayamaymiz. Mana 5 oylik garbanosi zo'r bo'lgan tojik sog'lig'i. Mana bu gulbodamlar akalar bolali arashanimiz. Bunisi qo'qli hali. Enasi 2 yashar. Bugun kirib keldi zanavorам. Quloqlari 20 akalar. Mana shu bilan mana shu bolali akalar ikkovsi. Bolasi qo'zi. Ishqibozchilikka qo'y qilaman degan akalarim. To'qli arashanlarimiz akalar qo'zi. Shu qo'chqorga tayyor bo'lib pishib tushishga harakat qilgan. Qo'ydan asti qoni chiqmasa kerak. Ventilyator tagida salqinda turish. Qaysi mana Tianshanmi? Ha ha ha. Ja Desa qonni qutish kerak, toshdi. Ichida bir narsasi bor. Ko'rmagansi bo'ldi. qo'zi aytilbay so'raganlarga akalar bo'yi 95 yil. Tozasi. Qo'zi uzunligini qarang. Akalar layklarda yangimiz xudo xolasa kelaverasizlar. Bu tomondan Tashloqdan kelasizlar, bu tomondan akalar Marg'ilon. Xudo xolasa. Bemalol Devo Tekstilda akalar oldida biz. Qo'ylar o'ta go'zal janivor. Shu bedan tutib olishlari juda ham chatoq. Yerdan akalar arashan to'qli liniyasi bor edi mana. O'zi kelib qoldi janivor. Akalar qaysi biri yoqsa, rasmga olib belgilab tashlab beraverasizlar, narxini aytaveramiz akalar. Tug'magan akalar qo'zi mana sog' elitni qo'zi. O'zi to'laydigan simjullari. Bir dona Tianshanimiz bor akalar. 85 dan baland bo'lgan 4 yoshli. Bitta ena bolamiz bor akalar, bolasi qo'chqor, toza kashtan. Bolasi shu orqasida yurgan yana. Mana ena bola akalar. Bola qo'chqor. Akalar 8 millionga Samarqandgacha dastlabki qilib beraveramiz 8 milliongacha. Tamam yaptım qo'ylar. Silos somon aralashtirib berilyapti. Kepay. Mana shu qo'chqordan qochayotgan soliqlar ekan. Mana shu ko'pini qochirgan.